o'ylamang, gunohlarim ko'p deb o'ylamang. Agar Allohga tavba qilib, tavbasizchim bo'lib oladigan bo'lsa, haqiqiy Allohga qaytib qoladigan bo'lsangiz, oyatda turibdi, Furqon surasida mana. Oyati bilan aytamiz, a'ud billahi minash shaytonir rojim. Illa man taba va amana va amila solihan fa ulaika yubaddilullohu sayyiatihim hasanat degan. Kim Allohga iymon keltirib, tavba qilib, Allohning huzuriga ostonasiga peshonasini urib kelsin, Alloh taolo hamma gunohlarini o'chirib, undagi savoblarni aynitib qo'yadi. Hadisda rasulotganlarki, bandani tavbasi qabul bo'lib qoladigan bo'lsa, necha yil ana shu gunoh tavba qilgan gunohida necha yil umri o'tgan bo'lsa, ana shu gunohda o'tgan umrini har bir kuniga bir yillik ibodatda beradi deganlar.